Kelinglar, kelinglar, yerlik tuxum. Ma saylanamın özem tergan kelinglar. Çivin mında. Kelinglar, kelinglar. Qo'y. Kim sizni mening narsamni ilyapsin dedi. Qo'ying a. Yeni idoradan tekshirish keladi. Bu yerda eshiklar tursa bak qalaymaqon ko'rinib qoldi ekan. Shuni tozalab o'tay degandim. Ha, men diqqat qilmagan vaqtdan foydalanib, shaqqida berib setib kelay deganman. Ay opa, nima undoq gap qilsa? Kechiring, opamning kayfiyati toz joyida emasdek qiladi. Sad bo'ldi. Joyida emas, nima joyida emas? Senchi bo'lganda haqqi bo'zak bo'lib yursak o'g'dakda. Bu jahonda hozir bir kimga bo'zak bo'lib jamba qilinmaydi. Ha, ma'qul opa, ma'qul, ma'qul. Chechilma, chechilma. O'ltirib ola. Qandoq degan gapda? Ay opa, nima bo'lding? Mijozing yo'qmi? Maydam sal qodilib og'riyotidi ya bolam. Asta, jura doktorxonaga boraylik. Hozirlama. Ha, manga doktorxonaga olib kelaysin. Jura. Oy. Asta ma. Opa, bundan keyin undoq qushshaq ishlar ochiqlanib ko'rmagin. Bo'lmasa mana shundoq o'zingga ziyonliq. Ha, rost, ma tabiiy inomning javhariy mupari avrishim ichimligini yurak masalalari qarta oziqlik o'rnida iste'mol qilsang bo'lgan. Vaqtida ichgin opa. Ma'qul, ma'qul. Ha, rost, ayyoyma kim qarab qoldi? Hech kim. Hech kim? Voy, bu kamga nim bo'lib ketganda u yoyma, u laqpa manga. Kelinglar, kelinglar, tuxum arzon bo'lib ketdi. Yerlik sayko'k tatlar bor. Kelinglar, kelinglar. Tuxumlarni qanday sotdingiz? Ha, yerlik tuxumni 25 qo'ydim. Fermininkini 12 qo'ydan sotdim. Ha, 30 tal biring. Ha, to'xtang, bir panzlam ikkita. Ila. Rahmat, ha. Aql. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, kelinglar, sayko'k tatlar arzon bo'lib ketdi. Kelinglar, kelinglar. Hada. Arzon berib, sizga ziyon solib qo'ymagandim ha? Bu gapni men desam to'g'ri bo'ldi ekan. Boya sal qo'pollik qilib qo'yibdim. Hech qisi yo'q. Men faqat qilishga tegishli ishni qildim. Voy, bu Ila. Voy, to'xtang qizim. Mani opalaringizga ag'ash keting. Yo'q, bo'ldi. Voy, Unda qilsam bo'lmaydi, bo'ldi. Ko'nglingiz Voy, tegil voy. bo'ldi. Yo'q, yo'q. Voy, bunda qilsa qandoq? Kuz kelib o'z yurt mana gul chechak. Kema qirg'oqda eng bexatardir. Ammo kemaning vazifasi bu emas. Yurt mana gul chechak bo'lding xazon hasrati gulning puri.